Assalomu alaykum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xush dostlar, sizlar bilan birgalikda bugungi roligimizda yangi internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman. Alhamdulillah, uzr dostlar, ming bor uzr. Rahmat, sog' bo'ling deganlarga. Endi saytimiz nomi MyBTC Ads deb ataladi. Bu saytni bizga Azbi akamiz Telegram orqali jo'natganlar. Azbi aka, sizga ham kattadan katta rahmat ma'lumot uchun. Joningiz sog' bo'lsa akajon. Azbi akamizni ham YouTube'da kanallari bor ekanlar. Foyda qilamiz degan. Albatta o'tib, akaxonimizni ham kanallariga o'tib, obuna bo'lib, akaxonimizni ham qo'llab-quvvatlab, ularning ham proyektlarini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Akaxon bir-biridan ajoyib bo'lgan proyektlarni chiqaradi. Xo'p, endi saytga qaytadigan bo'lsak, manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng birinchi navbatda yuqoridagi register bo'limiga o'tamiz va captchani teramiz va register bosamiz. Birinchi yo'lakka login yozamiz do'stlar. Ikkinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzili yozilishi kerak bo'ladi. Elektron pochtamiz manzilni yozamiz do'stlar bu yerga. Mana xuddi shu tariqa. Iloji boricha Gmail ishlatinglar. Gmail eng yaxshi pochta. Keyin parol, pastga yuqoridagi parolni takroran yozib sign up tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Endi e'tibor beringlar. Chap tarafda Earn Satoshi yozuvi ostida mana ikkita pul ishlash bo'limi bor. Birinchi bo'lim Surf Ads, ikkinchi bo'lim Window Ads. Surf Ads'ga kiramiz va bu yerda reklamalar chiqib turibdi mana, ko'ryapsizlar. Turli reklamalar. Mana shu reklamalarni ko'rganimiz uchun bizga Bitcoin beriladi do'stlar. Mana 4 satoshi, 5 satoshi, 5 satoshi do'stlar. Любой рекламаны, кайсы рекламаны көрмөкчү болсоңор, мына Wave Ads түгмөсүн басасыңар ва бу жерде мына реклама сайты ачылды. Оң тарапка этибор берсеңер, мына вакт кетипти. Мына şu вакт түгөмөгүнүгө кадар şu бөлүмдө болуп рекламаны көрүп турушубуз керек болот. Бизден талап кылынадыган асосий нерсе şu достор. Вакт түгөйпти, мына көрөпсиңер. Вакт түгөгөндөн кийин confirm түгмөсүн басамыз ва мына аркага кайтабыз. Dashboardga o'tadigan bo'lsak, mana hisobimizga reklamani ko'rganimiz uchun pulimiz tashlab berildi do'stlar. Surf Ads bo'limidan xuddi shu tariqa reklamalarni ko'rib sarmoyasiz Bitcoin ishlashingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi bo'lim bizga kerakli bo'lim bu Window Ads. Bu ham xuddi shunaqa, bu ham reklama ko'radigan bo'lim. Mana ko'ryapsizlar, reklama turibdi. 15 soniya ko'rishimiz kerak bo'lar ekan. Mana bu beriladigan summasi. Wave Ad tugmasini bosamiz. Mana yuqorida yana bitta bo'lim chiqdi mana, ko'ryapsizlar. Mana vaqt ketyapti. Mana shu vaqt tugamagunga qadar shu bo'limda bo'lib reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Bu ham xuddi shu tariqa ko'riladi va xuddi shu tariqa ishlanadi. Mana va confirm tugmasi chiqdi. Bosamiz ustiga. E vse, do'stlar. Mana xuddi shu tariqa bu saytdan sarmoyasiz Bitcoin ishlashingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Keyin saytda affiliate bo'limiga kiradigan bo'lsangiz, referral tools degan joyda mana referralni silkangizni topishingiz mumkin bo'ladi. Saytdagi referralni programma yozilishi bo'yicha 80% gacha deb qo'yibdi. Ya'ni bu degani, siz saytga kimnidir taklif qilsangiz, taklif qilgan odamingiz saytda 100 satoshi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 80 satoshi tashlab beriladi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi do'stlar. Shu esingizdan chiqmasin. Xo'p, ishlagan pulimizni chiqarib olishdan oldin mana bu joyda payment proofs yoki settings degan joyga kiradigan bo'lsak, mana bu joyda Bitcoin kashlogimiz manzili turibdi. Mana shu joyga Bitcoin kashlogimiz manzilini yozib update tugmasi orqali saqlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Payment proof degan joyga kiradigan bo'lsak, mana chiqarilgan summalar yozilgan do'stlar. Chiqarib olish uchun, ishlagan pulingizni chiqarib olish uchun mana bu joyda withdraw tugmasi orqali to'g'ridan to'g'ri Bitcoin kashlogingizga chiqarib olsangiz bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa saytda 10 ming satoshini tashkil etadi. Sayt yangi va hozirda 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar.
Shuning bilan bugungi hozirgi qisqacha roligimizni yakunlaymiz. Proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.